Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya. Yasha vachacha, e vachacha, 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 e vachacha, e vachacha, vachacha, vaya, vaya, vachacha. Kim kelding shu payt? Hachcha. Ne, Shahnoz, qalaysan? Tushunmadim. Yo'q, sen noto'g'ri tushunyapsan. Shunchalikki bordingizmi? Sizdan buni kutmagandim. Yo, sen to'g'ri tushungin. Odam degan betgacha ham uxlaydimi? Toshimni. Qoching. O'zim uyim ekan u. Shahnoz. Kimsan? O'zing kimsan? Yo, stop. Sen kim, bu kim? Yo, men kim, u kim, sizlar kim? Bilmay qoldimda o'zim. Ey, jim bo'ling. Men buni xotiniman, nima qilyapsan mani uyimdasan? Qanaqasiga sen xotini bo'lasan? Manman xotini. 5 yildan beri birga yashaymiz biza. Nima? 5 yildan beri birga yashaysan? Между прочим, men bu turgan uying ham mani nomimda. Yaqinda iPhone 7 Pro Max olib berganman. 1-2 kun ichida Qashqadaryo avtomilliondan 10% to'lov qilib Gentra olib bermoqchiman. Katta bolalar mashinasidan. Sen qanaqasiga xotini bo'lasan, megajin? Voy, kenayijon, bular mani akam bo'ladi, hazillashib turamiz deb biza shunaqa. O'layda sizdaqa keling boriga shukur, aynan ay. E vachacha, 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 e vachacha.